Нормальный xotin toparman unda. Нормальный si? Hali siz izlayapsizmi? Men hali o'lmay turib, siz o'zingizga xotinni mosidan A, bunga qarash kerak-ku. Men o'lganimdan keyin mana shu tillalarimni opamga olib borib bering. Nimaga? O'gayda qolsin. Opam rohatini ko'rsin. Размер tushmaydi baribir uni. Opamgami? O'gayga. Siz hali uni размер ini bilasizmi? Hammaniki har xil-ku, tushmaydi-da, i. Men tinchgina o'lamanmi yo yo'qmi? Mayli. Давление tushadi. Mayizmas ekan-ku bu. Doktor, ahvoli qanday? Hech narsa qilgan, oddiy gripp bo'lgan-ku bular. Ha, o'lsan. Gripp ekan-kusan, vohima qilasan. Men seni bir osteoxondrozmi deb o'ylayapman. Men o'lmaymanmi? Sen o'lmaysan. Sen birinchi mani o'ldirasan, keyin o'lasan. Dadasi, onamga telefon qiling. Uyda dokumentini olib notariusga ketyapti. Nomiga rasmiylashtirishga. Yuguring, yuguring, yuguring. Ha, onang. Olmagidan.